mega kimyo ellik to'rtinchi mavzu uglevodorodlar mavzusiga oid aralash savol va masalalar birinchi savol qaysi uglevodorodlar polimerlanadi deyilgan uglevodorodlar polimerlanishi uchun tarkibida qo'shbog'lar bo'lishi kerak variantlarga e'tibor beradigan bo'lsak a variantda alkenlar berilgan alkenlardan birortasini misol oladigan bo'lsak masalan etilen etilen polimerlanadi tarkibida qo'shbug'i borligi uchun keyingisi va alkadien berilyapti alkadienlardan birortasini misol olsak masalan butaden bir uch yani. bu ham polimerlanadi chunki tarkibida qo'shmalari bor to'g'ri javob a variant keyingi testga o'tsak to'rtinchi savol metil siklo propan berilyapti formulasini yozib olaylik strukturasini mana bu metil siklo propan endi izobuten izobuten formulasi xuddi shunaqa bo'ladi umumiy formulalarga e'tibor beradigan bo'lsak uglerod to'rtta vodorod sakkizta bo'ladi bunisi ham xuddi shunday uglerod to'rt vodorod ta bo'ladi endi yonish reaksiyasini yozamiz uglerod to'rt vodorod sakkiz plyus olti mol kislorod birdan tenglashtirib ketamiz reaksiyadan keyin karbonat angidrid hamda suv ajraladi bu bir mol olti mol to'rt mol sakkiz litr kelgan kislorodni hajmini topsak sakkiz karra olti qirq sakkiz litr bo'ladi karbonat angiitni hisoblaydigan bo'lsak sakkiz karra to'rt o'ttiz ikki litr qolgan gazlar aralashmasini qirq to'rt litr deyilgan demak qirq to'rtdan ayiramiz o'ttiz ikkini o'zi qolgan gazlar aralashmasi hosil bo'lgan karbonatangid hamda ortib qolgan kislorod bo'ladi qirq to'rtdan o'ttiz ikkini olsak ortib qolgan kislorodning hajmi kelib chiqadi o'n ikki litr reaksiyaga kirishgan kislorod qirq sakkiz litr ortib qolgani o'n ikki litr jami qo'shsak oltmish litr kislorod bo'lgan ekan to'g'ri javob b variant yani. keyingi testga o'tamiz yettinchi savol nol butun yetmish besh mol gaz holatidagi butan berilyapti formulasini yozib olamiz butan hamda metan alkanlar bilan to'yingan keyin alken berilyapti alkenlarning umumiy formulasi n hash ikki n bo'ladi mana bu ikki xo'sh bromli suv bilan alkenlar ta'sirlashadi idishning massasi o'n butun besh grammga ortgan bo'lsa demak alkenning massasi o'n butun besh gram bo'lgan molekulalar soni bir yarim marta kamaydi de deyilgan molekulalar jami molekula nol butun yetmish besh mol nol butun yetmish beshni bir yarim marta kamaygan bo'lsa bir yarimga bo'lamiz shunda qancha gazlar qolganligi kelib chiqadi nol butun besh mol bromli idishga uchala gaz tushirilganda mana bu bromli idishda qolib ketadi bu ikkalasi esa nol butun besh mol qoldi bo'lyapti nechi mol ketganligini hisoblashimiz kerak nol butun yetmish besh mol jami uchalasi edi shundan ayiramiz nol butun beshni demak alkenning moli nol butun yigirma besh mol bo'lgan proporsiya tuzamiz nol butun yigirma besh moli o'n butun besh gramm bir molni topishimiz kerak shunda molekulyar massasi kelib chiqadi bir molni hisoblaydigan bo'lsak qirq ikki gramm alkenlarning umumiy formulasida uglerod o'n ikki en vodorod ikki n jami o'n to'rt en, en bo'lyapti teng qirq ikki qirq ikkini o'n to'rtga bo'lsak enning qiymati kelib chiqadi uch demak alkenning formulasi uglerod uchta bo'lgan vodorod ikki marta ko'p bo'lyapti oltita bo'ladi atomlar soni nechta deb savol bergan bir mol alkenda uchga oltini qo'shsak jami atomlar to'qqizta bo'ladi uch plyus olti teng to'qqizta te. to'g'ri javob d variant yani. keyingi testga o'tamiz to'qqizinchi savol ellik millilitr buten bir va butan aralashmasi yigirma millilitr vodorod qo'shib ma'lum sharoitda nikel katalizator ustidan o'tkazildi deyilgan demak butenni yozib olamiz formulasini uglerod to'rtta vodorod sakkizta asro yozsak ham bo'lar ekan demak uglerod to'rt vodorod sakkiz endi butanni ham yozib olamiz butan uglerod to'rt vodorod o'n bu to'yingan vodorod mana bunisiga vodorod ta'sir ettirsak bo'ladi vodorod ta'sir ettirganimizda butan hosil bo'ladi yana demak uglerod to'rt vodorod o'n ikkalasining birgalikdagi